Aziz vatandaşlar, muhacirattaki Uzbek jurnalisti İsmat Xushevnin Dünya Uzbekleri teleloyihasi yana efirde. Mehribon ve rahimli Alloh nomi bilan bismillah deb bugünkü dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugün biz sizning huzuringizga 2 dekabr hisobidan maxsus dastur bilan chiqishga qaror qildik. Bugungi maxsus dasturimizda bizni ko'rib turgan barcha dunyo o'zbeklariga, ezgu niyatli barcha vatandoshlarga bir murojaat bilan chiqyapmiz. Shoira qizning hayoti xavf ostida qolishi mumkin. U navbatdagi operatsiya arafasida. Kun.uz saytida qashqadaryolik shoira qiz o'simta tufayli falajlanib qolgan, moddiy tomondan qiyinchilikka uchragan Baxtiniso Mahmudova haqida xayriya maqolalari e'lon qilingan edi. Ushbu aksiya xayriya aksiyalarida pul yig'ilib, joriy yilning 22-sentyabrdan 8-oktyabrga qadar Turkiyada bo'lgan qiz shifokorlar ko'rigidan o'tib qaytdi. Ma'lum bo'lishicha, Anqara shahridagi Memorial va Neorama klinikalarining har ikkisi ham umidli xabar berishgan. Professorlar orqa miyadagi o'simtani o'rganib, bu xavfsiz turi ekanini olib tashlanganidan keyin ortiq bezovta qilmasligini, o'smasligini aytishgan. Ammo olib tashlanmasa, qo'llar harakatini to'xtatish bilan birga yurak qisilishi, ko'zlarning ko'rmay qolishi kabi xavfli asoratlar yuz berishi mumkin. Hozirda qo'llariga beryapti. Falajlik yuqoriga qarab ketyapti. Zudlik bilan falajlikni to'xtatishimiz kerak, dedi professor Alp Aslan. Dekabr oyida 3-chi bosqichli, birinchisida bo'yinning orqa tomonidagi o'simta, bu eng xavfli bo'lib turgani, ikkinchisi umurtqadagi o'simta olib tashlanadi va 3-chisi qiyshaygan umurtqa to'g'rilanib, bel qismidagi qisilgan nervlar ochib yuboriladi. Jarrohlik amaliyoti o'tkazilishi lozim. Bu operatsiyalar hayotiy zarurat, tirik qolishimga, umrim uzayishiga kafolat bor, yurib ketishimga umid qilyapmiz. Professorlarga oilaviy ahvolim haqida aytdik. Ular hammasini hisobga olib, 3 bosqichli operatsiyaga 30 ming AQSh dollari ketishini aytishdi. Hozirda 1200 dollar viza kartamda, 2800 dollar naqd qo'limda, 12 million so'm plastik kartochkamda, 11 million so'm naqd yig'ilgan. Shoirlar, yozuvchilar, san'atkorlar qo'llaridan kelganicha menga ham moddiy, ham ma'naviy yordam ko'rsatishdi. Qolganlardan ham mingdan ming roziman. Ular haqqiga doimiy duodaman, deydi Baxtiniso Mahmudova. Ushbu mablag'lar Baxtinisoning davolanishi uchun televideniyada uzatilgan xayriya ko'rsatuvlari, internet saytlaridagi maqolalar, xayriya konsertlaridan yig'ilgan. Shuni ta'kidlash kerakki, shoira qizning sog'ayib ketishi uchun viloyatlarda ham xayriya dasturlari davom ettirilmoqda. Baxtiniso 15-16 yoshlarida oyoq qo'llaridagi kuchsizlanishni sezadi. Keyinchalik kasallik rivojlanib borib, orqa umurtqada qiyshayish paydo bo'ladi. Samarqand viloyati travmatologiya markazida 4 marta jarrohlik amaliyotini boshdan o'tkazdi. 2010-yildan u yurolmay qoldi. Keyinchalik Respublika neurohirurgiya markazida orqa miyasida o'simta borligi aniqlandi. O'simta miyaning ancha ichki qismida joylashgani sabab
uni O'zbekistonda olishning hozircha iloji yo'q. Ko'p suv ichaman. Hozir kuniga 4-5 litr, lekin chanqog'im hech bosilmaydi. Turkiyada miyachamdagi suv kamayib ketayotganini aytishdi. Suv qurib qolmasidan o'simtani olib tashlash kerak. Dekabr oyini oxirgi muddat deb aytishdim. Keyin effekti kamayib ketaverar ekan. Operatsiya o'z vaqtida qilinmasa, qo'lim ishlamasa ham ko'zimning ko'rish faoliyati saqlanib qolarkan. Dekabrda o'tsa, qo'limning hozirgi harakati hammasi saqlanib, sog'lom hayotga qaytish imkonim bo'lar ekan, deydi Baxtiniso Mahmudova. Baxtiniso ayni kunlarda qarshidagi shifoxonalardan birida davolanmoqda. Yoshligida ota-onasi ajrashib ketgan qiz tog'asining uyida, momosining parvarishida katta bo'ldi. Ayni kunda qizning momosi 70 ga, bobosi esa 74 yoshda. Uning bir she'rida shunday so'zlar bitilgan. Ko'zlarimni yumib oldim. Bu dunyoning hasrat to'la ko'zlariga qaramayman. Hayrat to'la ko'zlariga qaramayman. Haybat to'la ko'zlariga qaramayman. Jim ketaman. Jimlik to'lgan tomchi bo'lib, jondan qochib, o'z joniga soqchi bo'lib, bu dunyoga dilga kelgan sovchi bo'lib jim ketaman. O azizim, senga yana xatlarim bor, ahdlarim bor, dardlarim bor, baxtlarim bor hisobimda. Senga yetmas vaqtlarim bor. O azizim, bu gul umrim, gul hayotim, gul yuragim, neni gulgun she'rlarimni xazon itmish, yana o'zi qaddimni bir osmon itmish, yana o'zi mushkullarni oson itmish. Men ne deyin? Baxtiniso Mahmudovaning sog'lom hayotga qaytishiga ozgina qoldi. Uning o'zi bundan juda katta umidvor. Biz saxovatpesha insonlardan qizga yordam berishlarini, uni qo'llab-quvvatlashlarini so'rab qolamiz. Baxtinisoga yordam qilish istagida bo'lganlar qizning nomiga ochilgan quyidagi plastik kartaga pul o'tkazib berishlari mumkin. Aziz do'stlar, biz sizga Kun.uz nashrida e'lon qilingan Sarvar Anvar o'g'li tomonidan nashrga tayyorlangan maqola matnini o'qib berdik. Bu maqola matni bilan yana bir bor dunyo o'zbeklarining bugungi sonida tanishishingiz mumkin. Men fursatdan foydalanib, meni ko'rib turgan yer yuzining turli burchaklariga turli bahonai sabablar bilan sochilib ketgan o'zbekistonliklarga, vatandoshlarga murojaat qilaman. Baxtinisoga yordam beraylik, imkon qadar. Dunyo o'zbeklarini bugungi sonida Baxtiniso haqida men hozir o'qib bergan Kun.uz'da e'lon qilingan maqola bor va bu maqolaning ostida siz Baxtinisoga yuborishingiz mumkin bo'lgan o'sha qancha kimni qancha imkoni bo'lsa ana shu hisob kartochkalarining raqamlari, kerakli ma'lumotlar hammasi bor. Aziz do'stlar, biz shoshilinch suratda Baxtinisoning eng yaqinlari va uning o'zi bizga iltimos bilan murojaat qildi. Biz mana shu singlimizga, ijodkor singlimizga yordam qo'lini cho'zish maqsadida biz bugun sizning huzuringizga maxsus dastur bilan chiqdik. Har kim o'z imkoniga yarasha bu qizga yordam qilishini
so'rab qolamiz. Demak, eslatib o'taman, siz Kun.uz nashrida e'lon qilingan shoira qiz, lekin nogiron bo'lib qolgan, sog'lig'i xavf ostida qolgan Baxtiniso Mahmudovaning hayoti va bugungi qismati haqidagi suhbatimizni eshitdingiz. Kun.uz nashrida e'lon qilingan maqola bilan tanishdingiz. Bu maqola bilan yana bir bor yoki kengroq tanishish uchun dunyo o'zbeklarining bugungi soniga yoki Kun.uz nashriga kirib qaytadan o'qib chiqishingiz mumkin. Biz shu bilan bugungi navbatdan tashqari maxsus dasturimizni yakunlaymiz. Hozir bir necha daqiqalardan keyin 3 dekabrdagi navbatdagi dasturimiz yana efirga chiqadi. Omon bo'ling aziz do'stlarim.